Menga qara. Обед qilmaganman. Qorin och. Nima qilsa bo'ladi? Manda ham ochlik. Pul yo'q, sizda ham, manda ham yo'q. Yo'qmi? Ozgina bo'lsa ham yo'qmi? Menda bitta ideya bor. Qani yurchi, bitta ish bor. Bilib qolmasa bo'ldi bloger emasligimizni. Bismillahir rohmanir rohim. Mana bulardan ham olay. Xo'jayin qarab tur. Blogerlarga o'xshab ye, o'xshataman, bor o'xshat. Bular o'zi rostdan blogermikan? Qorin to'ydi, ovqat vaqti mazalilikdan keyin yegisi kelyapti odam. Zo'ra gapirma. Endi mayli, video olishga oldi blogerimiz deb. Xo'jayinligi nima deymiz endi? Xo'jayinlargacha reklama zo'r chiqdi. Xudo xolasa результат ni kuting deymiz-da. Sizlardan bitta подписка. Reklama zo'r chiqdi deb layklar bosib tashlanglar. Iltimos endi. Biz ham bir bloger bo'lib ketaylik.